Ish oldingi jumada o'zi aytib beramiz dedik, vaqt bo'lmaganligi uchun bu jumaga surildi. Qaysi qabriston, qaysi manzilda bo'lganini aytmaymiz. Bizi huzurimizga oldingi jumada bir kishi keldida bir narsani ming hijolat bilan ko'rinishlaridan ham o'zi masalar yaxshi emas ekan, bir qabristonda go'rkov bo'lib ishlar ekanlar. Birodarlar, biz aytayotgan narsa shu zamonda, shu kunlarda bo'lib turgan holat. Qabristonda go'rkov bo'lib ishlar ekanlar. Qoraka bir ayolning qabri ochildi. Farzandi vafot etdi, shu farzandini shu qabrga qo'ymoqchi bo'lishdi. Menga kelib shu qabrni ochib bering. Onamlarni, mana shu onalarni qabriga qo'yaman deb aytdilar. Xo'p dedimda qabrni ko'lab ochib qarasamki, tandirni nima qabrning ichi xuddi tandirga olov yoqilganda qanday kul bo'lib ketadi qorayib. Xuddi shunday bo'lib turibdi. Qabrga tushib, ko'lab bo'lib shuni taxtini issiqligini bilib turdim badanimda dedilar. Hozir shu kunda bo'lib turgan holat. Tandiri yoqsangiz ichi kuyib, qorayib, tushib kul, qabri ichi kul deydi. Shundan tushsam oyog'im kulga tushdi deyapti. Qabrni ochdim, tushdim, kul, qabri ichi qop-qora bo'lib ketgan, kuyib ketgan deydi. Shundoq deydi, nimani kuygan hidlari kelib turibdi deydi, qabrda deydi. 40 yil oldin qo'yilgan ekan, 40 yil oldin shu ayol. Tushdim, taxta shundoq qizib turibdi deydi. Odamlarga ayting, Allohdan qo'rqsinlar. Bildik bu ayol davlat ishida katta rahbar bir lavozimda ishlab, odamlarning musibatida qolgan ayol ekan. Ya'ni odamlarga ko'p zulm qilgan ayol ekan. Bildik. Ey birodarlar, ey odamlarga zulm qilayotganlar, odamlarga o'zini zulmi bilan hukmini o'tkazishga harakat qilayotganlar, Allohdan qo'rqinglar endi. Ertaga boradigan manzil makon qabrda ahvolimiz shunaqa bo'lmasligiga kim kafil bo'ladi? Kim kafil bo'ladi? Ahvolimizni isloh qilishligimiz kerak, Allohdan qo'rqishligimiz kerak. Qabrimizni nurga to'lg'ishligimiz kerak. Ey birodarlar, qabrni bir siqishligi bor. Qabr hammani siqadi. Ichimizdan bo'lgan eng solih kishilarni ham siqadi. Hattoki sahobalarni ham bir siqib qo'yib yuborgan. O'sha siqqanida qovurg'alarimiz bir-biriga qiyishgandan onamiz bizni endi tug'ilganda emizgan suti og'zimizga buloq bo'lib keladi. Og'rig'ini kuchliligidan. Sizlar birovni haqqini yeyotganlar, odamlarga zulm qilayotganlar, odamlarning obro'sini to'kayotganlar, musulmonlarning aybi nuqsonlarini qidirib yurganlar, sizlar ertaga nima qilasizlar? Ahvolinglar nima bo'ladi? Va bu dunyoda o'lmayman, bu dunyodan ketmaydigan biron kishini ko'rganmisizlar? Bironta odam bormi? Biron odam inkor etmaydi. Hammamiz dunyodan o'tamiz.